Natija biz kutgandek bo'lmadi. Bunyodkor rejasi bo'yicha o'yin ketdi. Holatimiz yomonligini bilardik biz. Yi tarkibda muammolar bilan chiqdik. Shunga qaramasdan vaziyatni yarata oldik, lekin gol urishga o'z maydonimizda juda ham qiynalyapmiz, yi natija ham shuni ko'rsatib turibdi. Albatta yigitlarga katta e'tirozimiz yo'q, ba'zi biz vaziyatlarda hujum chizig'ida yigitlarimiz undan ham savqaroq harakat qilish kerak edi. Futbolda shunaqa, agar gol urmasang natija qilish qiyin, mag'lubiyatga uchrash. O'sha uchun biz gol ura olmadik, hammasi Bunyodkor rejasi bilan ketdi. Bunyodkor biz charchashimizni, biz toliqishimizni kutdi, o'sha qarshi hujumda unumli foydalandi. Bugungi o'yin qaydnomasida Umar Eshmurodov ko'rinmadi. Umar betobligi uchun biz umuman qaydnomaga ham kirita olmadik. Albatta bu biz uchun yo'qotish bo'ldi. O'ylayman keyingi o'yinlarga chiqadi. Rahmat.